Salom do'stlar, bu men quruvchiman videosining ikkinchi qismi. Do'stlar, biz xuddi shu joyda duo etgandik. Mana uxlaymiz endi. Nimaga uxlamayapti? Bo'pti, boshlaylik. Buni yechib ko'ramiz. Demak, divan ozgina siljish kerak. Qayerda bo'lsa ham uxlash kerak-ku. Bo'pti, bu nima biroq ko'chada uxlaymanmi, qishloqqa kelganmi, bilmadim. Do'stlar, o'tgan videoni ko'rgan bo'lsangiz, men bu bolaning qo'shnining uyini qurishni boshlayotgandim. Ya, bu qo'shni uxlaydimi? Asa, bu skelet. Uxla, endi bu yerda ham uxlamaydigan bo'lib qoldi ham. Mana shu skeletlar yomon ko'raman, lekin nega bilsam. Va hozir. Bu qo'shni chiqib qarashmaydi. Dabdalada qo'shnim o'zi. Yana zumradlar ham o'z vaqtida bermaydi. Bo'pti, endi uxlaylikchi. Agar do'stlar bu birinchi qismni ko'rgan bo'lsangiz, ikkinchi qism albatta chiqadi deganman. Ikkinchi qism to'g'ri boshlandi. Xullas kalom, men siz menga aytgan narsamni yasadingizmi? Ha, yasab kelgan. Oy. Do'stlar, sizlar ko'rmay video o'chib qoldi. Telefon o'chib qoldi. Shuning uchun ikkinchi qismni shu joydan olishga majbur Ha, mana bu qoldik. uyni qo'yib. Boshim yoramanmi bu fakkalisi? Bo'pti, endi do'stlar, bu telefon zaryadi o'chib qoldi, sizlarga to'g'risini aytaman. Shuning uchun videoni oxirigacha olmadim. Endi sizlar ko'rgan bo'lsanglar, men xuddi shu joyda to'xtagan edim. Qaranglar, buni qo'yamiz. Buni olib bunday qo'yamizda. Sakrab shuni ustiga sakrab qo'yib olsak. Bo'pti, endi yoniga qandaydir blok qo'yib turaychi. O'zim bunday ishlarni to'ndirish sal qiyin bo'ladi. Ana. Mana bu yerga albatta qani bizga dushman qo'l berganda mana bu yerga, mana bu yerga, etga, etga, etga va bu yerga. Qani endi fonarni qo'yamiz. Mana. Endi sim. Simga juda ehtiyot bo'lish kerak. To'xta. Bu odam menga dastak bermadi-ku. Bor deya aytmoqchi, tosh bergan, tosh. Adashmasam, tosh bergan bo'lishi kerak edi. Qani dastak yasash kerak, dastak. Ana bo'ldi, dastak ham tayyor. Aytmoqchi, menga tosh bergandi. Shu dastakka nimagadir deb tosh bergandi. Qani endi. Va, creeper shuncha qurganim. Voy, shuncha qurganimni creeper keldi, pava qilib ketdi. Voy bola, shuncha qurganim. Ha, bo'pti endi. Yana boshdan quramiz. Tomi polностью ko'pirib ketibdi-yu. Yomon creeper hozir creeperlar chatoqda kelar, o'zi ham bang'illamay qo'ymaydi. Mana bu yerdagi mexanizm buzilmabdimi? Eng kerakli mexanizm hali ham buzilmabdi. Bo'pti, o'zi mana bu yerda bitta kavlik edik. Endi mayli. Lekin shuncha qurganim u vaqtda shunday creeper keldi babam. Mayli endi. Hali bloklar tushdi. Men bu odamga aytdim, ta'mirlasini o'z vaqtida bering dedim. Yo'q, bu bermadi. Hattoki o'zinikiga yo'q, o'zini uyiga ishlatiladigan narsa. Yo'q, bu odam bermadi. Bo'pti, endi narigi blogimiz qolmadi. Tepaga qo'yadigan. Endi berar narsani. Oynasi ham hali tayyor emas. Oyna ham tayyor emas. Qachon yasab kelar bu odam ham? O, qanday o'yin bo'lyaptimi? Ha, bo'lyapti. Creeper kelib bir portlab ketdi. Oyna olib keluvdim. Bo'pti, endi sal keyinroq ishlataraman oynangizni. Seni beraymi? O'ynaysizlarmi? Deymanda. Bo'pti, bitta o'z meni uyimga qo'yib keting. Bo'ldi. Men bitta oyna qo'ydim. Uyimga qo'yib keting deyapman. Xo'p. Eshitmagan odamsiz ham uyimga qo'yib ketavering. Topib yo'lda g'oyib bo'lib qolibdi-yu. Topib beraymi? Yo'q, rahmat. O'z ishingizni qilavering siz. Toporsam kavlanadi bu yerda. Qani endi to'klar ulaymiz. Ana chiroq. Lampa qo'yamiz. Oye. Kelib talalmang kelib bo'ng'illab ketgan juda yomon. Hali menda zaxira narsalari bor. Polnisti qoplab qo'yganman. Eshikni bitirib ko'ramiz. Kirga qani. Boyagina o ana yaxshi. O'chdi. Mana. Odam qani endi uyimga borib o'ynani olib kelay, bitib ham qoldi bu odamga. 10ta zumrad bera olarmikan? Verstakda ish bor endi. Bizda bu bo'lmaydi. Mana bunday qilsak ko'proq bo'ladi. 5ta 32ta bu yaxshi degani. Lekin buni sal qo'yish qiyin bo'layapti. Kechqurun bo'ldi. Bu degani creeper, zombilar yomg'ir yoqqanda o'lmaydi. Mayli, ko'rdinglar, shuning uchun qiyin. 32ta creeperlar. Ana. Deyarli uyim qoldi. Bu odam uyni ko'rishga keldi. Ana eshigi ham tayyor. Shu qochib turing endi. Pulni berishim kerak. Albatta, nima pulsiz berasizmi? Fakkel kerak emas sizga nega? Berib qo'ydim. Men sizga 10 stak deganman. 10 stak? Biz 10 stakka kelishganmiz boshida. Bo'pti. Siz meni uradigan chiqardingiz. Necha, qancha bitta? Bir stak bo'ldi. Bir stagi 9 ta bo'ldi. Yana 9 stak qachon berasiz? Men bir stak o'zingizda turaversin. 9 tasi qachon berasiz endi menga? Mana shularda. Yo'q. Ya, endi 2 stak bo'ldi-yu. May, buni ham ishla. Men sizga 10 stak deganman. Nima? Buni ham ishlayapman. Men 10 stak deganman. Nima, buni ham ishla. 1, 2, 3, 4. 4 ta stak bo'ldi. Mana hammasi ishlataman. Hassoslikda yo'qman. Bolacha azab tegmang. Bu yomon bo'ladi. 1, 2, 3, 4. 4 stak bo'ldi. 5 stak bo'ldi. 6 stak bo'ldi. Hozir 3 tasini beraman. 7, 8 stak bo'ldi. Bo'ldi. Zumratim qolmadi. Bo'pti, 8. To'xta, boshqa narsa berishim mumkinmi? Bo'ldi. Yana bo'ldi 10 stak. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stak bo'ldi. Qolgan narsalar menga ham yomang unda. Bo'pti, уровень yaxshi deganim ham narxasini ishlataman o'ylab qarasam, baribir sizga hali kerak bo'ladi. Qolganini o'zingiz bir balo qo'larsiz. O'tirmang. Masalangizni berib olay. Bu odam уровень jinnisi. Bo'pti, temir blogingiz. Men seni hali kimga blok berdimmi? Yo'q, o'zim oldim. Anaqa tok o'tkazish uchun kerak bo'ladigan narsa u. Hop, endi mang. Hey, set o'ynayvermang. Ishlatmadingmi nima balo? Kam ishlatildi. Manda yana oyna yo'qmi? Holda bir to'rttacha o'ynaysiz. Mana kavlangan loy bloklar, redstone, ya'ni tok, sim. Mana lampangiz 25 nechtadan ham qoldi? 45 ta devoringiz. Mana bunaqangiz. Keyin mana sizning nima meni uryapsiz? O'zi. Bu senga sovg'a. Boshim ko'ramanmi bu narsaga? Men bo'ldi, uyga ketaman endi. Keyin men ketmoqchi, kelgingiz. Topib o'zing. Kelgancha. Keyin mana bu narsangiz. Mana sen emasmi edi bu narsa? Ya, da. Sperdisu. Bo'ldi, kechqurun bo'ldi, ong kelgaysiz. Olinmayapti. Joyi so'rga ketdi demak. Mana qo'lim ko'rmayapsan. Menga olindi. Mana tashlachi. Ana. Kutib turingchi. Demak, joyi so'rib ketgan. Qo'lingiz bo'lgani bilan. Uyni aniq keta olasanmi? Bunday ochdi, sandiq yasang bo'ldi. Men sandiq nihoyat. Sandiq yasashda och. Endi men qayerga qo'ysam bo'ladi? O'zingizga oxirigacha qo'ya olasiz. Mana sandiqingiz. Qo'y, qo'y. Mana tashlab bering. O'zingiz narsangiz. Qochib turing endi. Do'stlar, endi biz bloklarga aylantirib olamiz. Tez ishlaymiz. Tushunchish boylik orttirdik, yaxshi ko'rdinglarmi? Men ana shu ish. Svet kim o'chirdi bo'pti. Bo'pti, men uyga ketdim. Ket, yo'qol. Bo'pti endi do'stlar. Birinchi qism uchun juda ham uzr so'rayman o'zinglardan ham. Tasodifiy bo'lib qoldi. Oho, uyim og'irlashibdi. Bo'pti endi men do'stlar videoni shu joyda to'xtatamiz va xayrli tun. Yana shunday bo'lib qolibdi. O'zinglar boy ko'rdinglar-ku. Yo'q, mana bularni kimga qani bo'pti. Bo'ladi. Qani mana shu to'xtatib. Menda naqd bo'lmasa sen qo'lib ketdi-ya. Ertaga borib olaman. Hozir pastda bitta narsam bor. Hech kim kelmaydi. Xayriyat do'stlar. Hoppa, qayerda uxlasa bo'lar ekan bu joyda? Uxlash menda muammo paydo bo'ladi, shunisi. Uxlaymiz. Chunki vaqti bor. Masalan, tekshirsa, kimga bilmasam. Bu o'zicha nimadirlar deyaveryapti. Ana endi uxlaymiz. Qani, men uxlay bo'ldi. Do'stlar, video shu joyda to'xtadi. Xayr.